Soğudu da var. Yurtimizda har doim har kunlari to'y bo'lyapti. Chiqilib O'zbekistonda shu kunlarda shu kunlariga Xudoyim ko'z tegmasin. Hamma joyda shunaqa to'ylar bo'lsin. Mana Andijon shahridagi 11-maktabni o'qituvchi xodimlari shu yerga tashrif buyuribdi. Avvalo qadamlarga hasrat, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana shu bizim Uchtepa qishlog'iga. Mana bugun do'stimiz Azizbekni o'g'li Suratbekni nikoh to'ylari ekan. Avvalo shu xonadonga xush kelibsizlar hammanglar, aziz mehmonlar. Mana bugungi shu nikoh to'yini mana shu sababsiz bo'lgan bazmni yaxshi o'tkazish uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Mana shu biz ham Azizbekni yaqin jo'rasi bo'lamiz. Avvalo xush kelibsizlar. Shu yerdagi nima talab bo'lsa, iltimoslar bo'lsa chiqib ayta olasizlar bemalol. Avvalo mana shu yerga kelgan mehmonlar xush kelibsizlar. Ne özlü? Yaptı mı? Kol yaptı tamam. Abi yaşın? Ne? Hayır. Nasıl böyle şey mi? Hava bak burada paşa da var mı? Hava burada. Yarın da gelmeyecek ya. Var mı bana şöyle? Ne özlü? Kolundan şuraya işlem yapalım. Burada sonra pratik. Remont. Altı geçlerden de pratik. Qo'llarim yetmagan oy bo'ldingizmi? Men Majnun tolsam soy bo'ldingizmi? Qo'llarim yetmagan oy bo'ldingizmi? Men Majnun tolsam soy bo'ldingizmi? Sevgimizni sotib boy bo'ldingizmi? Yor yor bo'lmadingiz menga dilorom. Sevgimizni sotib boy bo'ldingizmi? Yor yor bo'lmadingiz menga dilorom. Muhabbatdan kuylar bu bahor fasli, muboraklar bo'lsin o'zga yormasli. Muhabbatdan kuylar bu bahor fasli, muboraklar bo'lsin o'zga yor. Assalomu alaykum aziz mezbonlar. Bugungi kun bizga nihoyatda ma'qul keladigan kun, sabab mana o'zbek tilida va nihoyat degan so'z bor. Shu so'zni bugun ishlatgan holda men bugun tabrik so'zini yetkazmoqchiman, lekin azizlar oldimga kelsa istasiz, Gulchehra ham oldimga kelsa-da. Gulchehra ham.
Bahram aka, niyatlaringizga yeting. O'zidan chiqarsa bir o'ynagani. Hozirgi navbat Adham akamizga o'zining niyatlarini aytib, muazzam muvaffaq bilan Adham akaga chiqadi. Ikkalasi bir fikring yo'q niyatlanadi. Marhamat, Adham aka. Azamajon deyapti. Azamjon deyapti. Adham aka deyapman men. O'zbek tilida. Traktorchilar yo'q. Ha, deyman, bu tarasimi, o'qituvchiman dedi o'rtoqlar. Avvalambor mashxonadonga tashrif buyurgan mehmonlar uchun katta rahmat. Gulchehra opa, Azalla aka, Mashu o'g'il uchun biz juda bo'lishamiz. Avvalambor baxt, saodat, tinchlik, omonlik, fayz, baraka tilaymiz. Qo'sha qarisin, Xudo xolasa nevara chevaralar to'yida mana shu yerda yana mana shu jamoa bilan uchrashishimizga men ham nasib qilyapmiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Marhamat aka. baxt kechasi, visol kechasiga yig'ildik. Men har ikkala yoshga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Azizlar bilan Gulchehraxonlarning xizmatida doim bo'lib, ona, dada deb yurishini, baxtli hayot kechirishini tilab qolaman. Men ham shu opani fikriga qo'shilaman. 2 yoshga baxt tilayman va taxt.